Su belleri için kuma geçiş kılalımız. Bugungi obzorimizda Galaxy Z Fold 3. To'g'ri o'tgan yili chiqqan bu telefonimizda, hozir Z Fold 4 chiqqan. Uni bilan buni farqini, nimadaligini gaplashamiz. Obzorimizni boshlashdan oldin sizlarga bir narsani aytaman. Kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing, kommentariya yozib qoldiring. Kanalimizni ko'tarishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma telefonlarga o'xshamaydi. Bu boshqa telefonlarga qaragan ajralib turadi. Bu ham kuladi. Ham oldida ham ekrani bor. Oldi ekrandan ham foydalansangiz bo'ladi. Dizayniga keladigan bo'lsak, ekrani AMOLED ekran, 7.6 dyum, 120 Hz da ishlaydi. HDR 10 ni poddershka qiladi va Always On funksiyasi ham bor. Endi protsessor. Snapdragon 888 faqatgina Z Fold 4 da Gen 1 protsessori farqi faqatgina shunda 5 nanometr va 12 GB azu abiyomi joyi 256 talisi bor 512 talisi bor a Z Fold 4 da 1 terabaytgacha iborat. Hozir o'ylashingiz mumkin, ekrani katta, buni batareykasi kichkina deb o'ylashingiz mumkin, lekin batareykasi kichkina emas, 4400 tali amper, 25 vatta zaryadga oladi. 25 vatli zaryadga kerak bo'ladigan bo'lsa, shu Case Brand ga murojaat qilsangiz, sizlarga skidka narxda, arzon narxda qilib berishadi. Hozir orqasiga ko'z tashlasam, 1 2 3 4 ta kamera. Oldida ham kamerasi bor, i bu yo tarafda ham kamerasi bor. 5 ta kamerasi bor ekan, shu kameralarni sizlarga tanishtirib o'taman. 3 ta kamerasi ham 12 megapiksel ekan. Asosiy kamerasi ham, telefoto ham va sherik kamerasi ham 12 megapiksel. Oldida 2 ta selfie kamerasi keladigan bo'lsa, oldi kameralari ham 10 megapikseldan ekan. Endi bu telefonimizda olingan rasmlarni, videolarni ko'rsangiz bo'ladi, lekin oldindan aytib qo'yaman, 4K formatda yozilgan. 60 ta kadr, oldi kamerasi ham 4K 60 ta kadrda yoza olarkan ko'rsangiz bo'ladi kattasini. Mana hozir Galaxy Z Fold 3-imizda 4K 60 ta kadr syomka qilamiz Yevropa olma. Sifatlari yaxshi. Ranglari zo'r ko'rsatyapti. Juda ham yaxshi sifatlar. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Oldi kamerasi ham 4K 60 ta kadr yozibdi. Sifatlari ham juda ham yaxshi ko'rayotgan bo'lsangiz. Ranglari yaxshi ochib beryapti. Juda ham yaxshi. Bizda 5G tarmog'i bor, NFC ni ham poddershka qiladi, eSIM ni ham poddershka qiladi. Faqatgina bitta SIM karta nano SIM tushadi. SD karta, mikro SD qo'ya olmaysizlar, lekin o'tagani poddershka qiladi. Sizlarga eng qiziq joyi narxi hozirgi kunda 1450 dollar turibdi. Bu telefonimizni sotuvsa arziydimi degan, haqiqatan arzi desa ham bo'ladi. Chunki ham planshet qilib ishlatsangiz ham bo'ladi, ham telefon qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. Yaxshi tarafi uyingizda bemalol kino ko'rib yotsangiz ham bo'lar ekan bu telefonda. Hammaga rahmat.
Kanalımızga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing. Bugungi telefonimizda Galaxy Z Fold 3 bo'ldi.